Assalomu alaykum azizlarim, biroz tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana uchrashib turganimdan xursandman. Bugun men sizlarga allergiya kasalligi haqida ma'lumot bermoqchiman. Avvalo azizlarim, allergiyani o'zi nima va qanday paydo bo'ladi degan savolga javob bermoqchiman. Allergiya yunoncha so'zi bo'lib, yot, o'zga, begona degan ma'noni anglatadi. Ya'ni inson organizmining atrof muhitning ba'zi omillariga, allergenlarga, masalan, kimyoviy moddalar, mikroblar, ba'zi bir mahsulotlar va oziq-ovqat mahsulotlariga o'ta sezuvchanligi allergiya deyiladi. Allergiyaning keng tarqalgan turlaridan uy jihozlaridagi changlar, zax, uy devorlaridagi mag'orlar, hasharotlar, hayvonlar jullariga o'xshagan narsalar allergiyani kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Bunda bronxial astma, allergik tumovlar, nafas yo'llari allergiyasi kabi ko'plab allergik kasalliklar kelib chiqadi. Shuning uchun uy xonalari, ko'rpa to'shaklarni tez-tez shamollatib turish, ozoda saqlash kerak. Ayniqsa uyni changyutgich yordamida tozalash, osh tuzini 20% eritmasida pollarni yuvish, ko'rpa yostiq jildlarini esa uning 5-10% eritmasida solib qo'yib, keyin yuvish yaxshi samara beradi va eng yaxshi oson usul hisoblanadi. Bundan tashqari, mevazorlar gullaganda havoda ortiqcha gul changi ko'payishi natijasida nafas yo'llari orqali ta'sir qilib, allergiyaning boshlanishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni dastlabki tomoq shaklida, so'ng esa bosh og'riga aylanib, allergiyaning dastlabki ko'rinishlari paydo bo'ladi. Eng og'ir o'tadigan allergik kasalliklar bu dori allergiyasi bo'lib, u alomatlariga qarab bir nechta turlarga bo'linadi. Masalan, ishak yemi, kivin kishishi, anafilaktik shoklar, allergik dermatitlar, zardob kasalliklar shular jumlasiga kiradi. Keling, endi ularni har biriga alohida to'xtalib o'tsak. Masalan, kivin kishishlari bu yuz, lab, qovoqlarda, burun atroflarida, tanosil organlarda to'satdan paydo bo'ladi. Ayniqsa uning halqumda paydo bo'lishi o'ta xavfli hisoblanadi. Anafilaktik shok esa uni falaj ham deymiz. Bunda bemor tez-tez bezovtalanib, nafas olishi qiyinlashadi. Ketma-ket yutaladi, so'lak oqadi, qarinda, yurakda og'riq turadi, ko'ngil aynidi, eshitish va ko'rishni yomonlashishi mumkin yoki butunlay yo'qolishi, tana haroratini oshishi natijasida bemor demak hushdan ketishi, qon bosimini pasayib ketishi ham mumkin. Bu kasallikning eng asosiy yomon belgilari hisoblanadi. Ishak yemi esa terining muayyan joyini qattiq qishib, tokchalar hosil bo'lishi, isitmani ko'tarilishi va bemorning holsizlanishiga olib kelishi mumkin. Yoki zardob allergiyasi degan kasalligi ham bor. Bu allergiya kasalligi ayrim kasalliklarni davolash maqsadida badanimizga dorivor zardob yuborish yoki emlash muolajasidan so'ng bir necha kun o'tgandan keyin paydo bo'lib, bunda bemorning ahvoli og'irlashib, demak, tanasida toshmalar paydo bo'lishi mumkin, harorati ko'tarilishi mumkin, bo'g'imlari, limfa tugunlari va halqumida shilliq qavatlari shishi paydo bo'lishi mumkin. Demak, allergik dermatitda esa teri o'tkir yallig'lanadi, och qizil rangga kirib, shishib turadi. Tokchalar paydo bo'lishi mumkin, teri qizarib, demak, qizib ketayotganday tuyuladi. Dori-darmonlar ta'sirida bunday og'riq allergik kasalliklarga chalinmaslik uchun ularni shifokorlarning maslahati bilan qabul qilish kerak bo'ladi. Yana shuni ta'kidlash joizki, demak, xalq tabobatida bunday kasalliklarni bezarar davolash muhim o'rin tutadi. Bunda ona tabiat bizga inom etgan tabiiy ne'matlardan oqilona foydalanish orqali ham biz bu kasalliklardan xalos bo'lishimiz mumkin. Jumladan, buyuk tabib Ali ibn Sino hazratlari allergiya kasalligini davolashning bir qancha usullarini ta'kidlaganlar. Masalan, o'zot allergiyaning boshlang'ich belgilarini sezdingizmi? Yolpiz yoki tog' yolpizini qaynatmasini anjir mevasi bilan qo'shib iste'mol qiling. Yoki qaynatib pishirilgan shalg'omni tog' kasallik belgilari yo'qolguncha muntazam iste'mol qiling deb ta'kidlaganlar. Agar allergiya sababli terida pufakchalar paydo bo'lib qizarsa va qichsa, isiriqni qaynatib uni topolmasangiz esa sachirot qoqi va yantoq gulidan bir xil miqdorda istagancha, endi masalan kattaroq idishga bo'lsa solib, demak, yuvinish kerak. Ular bezarar, mutlaqo tana uchun bezarar. Dori allergiyasida esa ot sutidan tayyorlangan qimiz shifobaxsh hisoblanadi va eng samarali hisoblanadi. Buning uchun ovqatlanishdan oldin 1-2 stakan qimiz ichish kerak bo'ladi. Agar organizm tashqi muhitdan ta'sirlanib allergiya yuz bersa, muntazam suzma yeyish yoki suzmadan tayyorlangan ovqatlarni iste'mol qilish kerak bo'ladi. Chunki inson organizmi uchun o'ta zarur o'nlab oqsillar, darmon dorilar suzmada bo'ladi. Allergiya bilan og'rish radiatsiya ta'siriga organizm qarshiligining
pasligi, o boshqa shu kabi kasalliklar kelib chiqishi tanada kalsiy yetishmasligi bois paydo bo'ladi. Bu borada o'z tarkibida 27 xil mikroelementni jamlagan tuxum po'chog'idan samarali foydalansa bo'ladi. Masalan, uni havonchada tuyib 1,5 gramdan 3 grammacha yoshiga qarab iste'mol qilish kerak. Nafas yo'llari shamollaganda esa allergiya, bronxitlar, laringit kabi kasalliklarda bu vositasi, ya'ni ingalyatsiya yordamida foydalanish juda samara beradi. Bunda suvga yalpiz, to'rayxon, dorivor o'simliklarni qo'shish yanada yaxshiroq samara beradi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, sog'lig'imiz do'stlarim o'z qo'limizda. Yuqorida berilgan tavsiyalarni o'z vaqtida bajarishdan ermasangiz, ko'zlangan natijaga olib keladi. Ziroki chang va g'ubor bo'lmasa, inson 1000 yil yashaydi deb bejiz aytilmagan.